Comment j'ai spoilé ma kitabte. Gulya pa khamas nifladan kamititlan yig'i. Hammani chaqirdi la xullas maktab oldida 38-o'rin maktabimizni oldida o'g'irli bo'pti, bola o'g'irli bo'pti. Bolalarga juda ehtiyot bo'lar ekanmiz, bolalarga tushuntirar ekanmiz taqachidi maktab oldida. Ushbu 3-4 ta bola o'g'irlanibdi. Bola yo'qmish, tetugi yo'qmish. Ana anaqalarda telegramlarda tarqalgan ana qilib bor voy qo'shni jonlar deb gapirdilar-ku. Ana o'shalar ham hammasi bo'yotgan ekan. Uchtepa hokimiyatda bizani anaqalarimizga qaraydigan organ odamlari to'rttaligi kelib, xullas tushuntirish olib borishdi. Sizlar komitet ekansizlar, hammaga yetkazib qo'yinglar. Gruppalaringizga tarqatinglar. Onalarni xullas bolaligiga juda ham tushuntirishsin, biroq qo'ldan yur tutib yur oyinga olib boraman, adinga olib boraman desa yo'q deysin, ayniqsa kichkina bolalar. Qiz bolam, o'g'il bolam farqi yo'q, organ uchun qilishayotgan ekan. Bilmaymiz deyapti hozir o'sha taqachi deylarni ham deyapti o'sha kishilar, militsiyalar. Organini olib kun organ bolani yo'q organ suvga otib organ bilmayapmiz deyapti topolmayapmiz deyapti bitta katta yoshli ayol ekan ko'ziga achki ozga maska taqib yurgan ekan o'g'irlik qilib xullas o'shanga ehtiyot bo'lar ekanmiz ehtiyot juda ham ehtiyot tarqatishga bizaga yetishdi shuning uchun yozibman o'rtoqlar qaringlar assalomu alaykum Men eshitib turgan qadrli hab shaharlar yurtdoshlarimiz. Mana bu narsani chiqarishimdan maqsad mana bugun biz Qora saroy turar joy majmuasida yashaymiz. Bizani domimizni oldida ham 4 yashar bolani bittasi kelib mashinaga yursani aylantirib kelaman deb chaqirgan 5 yashar bolani qo'shnimiz. U bola qo'rqib yig'lab qochib ketgan chunki ota-onalar oldindan tayinlamadi-da bir narsa bo'lsa baqirib yig'lagan deb. Buni hammalarga xabaringiz bo'lsa kerak. Bunaqa voqea hozir Toshkent shahrida juda ham ko'payib ketdi. Hozir juda ham xavotirdamiz, masalan, endi ertaga bu yerdan kameradan qarashadi, boladan qanaqa mashina ekan deb so'rashsa, mashinaning qanaqaligini, markaligini aytolmaydi, oq mashina deyapti bola. Shu охраняемый zonani ichida ham ko'rdinglarmi? Детский площадкага kelgan shular. Bundan tashqari men bir savdoga chiqib keturishda achavatdi ham ana kuni xuddi shunaqa bo'ldi. Bitta ayol kishi, bitta qizi shunaqa o'g'irlamoqchi bo'lgan, u ham qo'shnimizning qizi. 119 maktab oldida shunaqa narsa takrorlandi. Ana kuni internetlarga yana chiqib ketdi. Keyin yana Qora suvda shunaqa bir suvchi bo'ldi. Bunaqalardan hozir aytadigan bo'lsak, juda ham ko'p davom etib ketadi. Iltimos, hammalarga gruppalarga tarqatib yuboringlar. Xo'p, masalan, prezidentimizga ham murojaat, deputatlarga ham murojaat. Anetga hamma yoqqa kamera qo'yish to'g'risida gapirib, biruni biru cho'p bilan hammasi xafa bo'lmaylar-ku. Kutini ko'ylab o'tirgandan ko'ra gapim uchun uzr so'rayman. O'rgatgandan ko'ra mana mashhur narsalarga chora ko'rilsa bo'lmasmikan? Bu qanaqa bolalar kelajagimizga deyiladi. Bitta bolalarni asrab avaylash uchun hayotini xavfosiga qo'ymaslik uchun davlatimiz nima ishlar qilyapti? Mana shunaqa odamlarni topib, ularni kerak bo'lsa xalq ommaga qo'yib berish kerak. Kerak bo'lsa umuman bir umrli qamoq jazosi, ularni qiynab ham o'ldirsa ham oz. qiynab o'ldirsa ham oz. Bolalarga shunaqa ham narsa bo'ladimi? Hozir hamma odam xavotirda. Nima qilish kerak? Hurmatli prezidentimiz qayerga qarayaptilar? Iltimos sizlardan buni hamma ommaviy axborotlarga, mayli blogerlar eshitsin. Iltimos sizlardan faqat tarqatinglar. Kimniki uyida bolasi bo'lsa, bu hamma narsa xavotirda. Sizlardan iltimos qilaman, gruppalarga hammasini tarqatib yuboringlar, toki bizning murojaatimiz xalq nomidan yuqorilarga borsin. Yuqoridagilar o'tiradi, uyini tegidan mashina olib keladi. Qora xalq ularni qolganlar qora xalqlar azobini tortish kerakmi? Ular ishlasinmi, bola chaqasini boqsinmi, ertaga kech bolasini ketidan xavotirda yursinmi? Bu qanaqa bo'ldi o'zi? Ular qachon deputatlar nima ish qilyapti? Aqllilik qilib birini cho'p bilan bir-birini ko'ylagandan ko'ra mashina narsalarga masalani hal qilsin. Insonni hayotini qilsin. Anta qurilish qilaman, mana bitta qilaman, mana bitta buni qilaman, mana bitta buni qilaman. Odamlarning hayotiga, bolalarning hayotiga kim javobgar?
ota-ona ishlasinmi yo o'tirsinmi nima qilish kerak qani aytinglar nima qilish kerak o'shani bu hozir Melisalarga unaqa edi bunaqa edi boshqa ishlarni qilgandan ko'ra cho'p bilan birini birini ko'tini kovlagandan ko'ra mana shu ishlarga qarasin qatga qarayapti bu davlatimizga ming la'nat bunaqa davlat bo'ladigan bo'lsa bunaqa rahbarlarga bunaqa deputatlarga ming la'nat iltimos hammaga tarqatib yuboringlar bir chorasini ko'rsa yo bo'lmasa qonun kirg'izsin o'shalarni hammasini bitta ikkitasini xalqni qo'liga bersin mashina o'g'irlaganga necha yillar berishadi a mashina o'g'irlaganga boshqa bolalarni mana bunaqa qilganga несовершеннолетнийларни изнасиловать qilganga bor yo'g'i 5 yilni berib ertaga amnistiyaga chiqib keladimi mana o'shunaqa hali o'g'irlarni chiqarib yuborib mana ular nima ishlarga qo'yd oxiri odamlarni o'g'irlashgacha boryapti mana bunaqa ishlarni qilyapti buya ular o'zini mashinasini o'ylagan holatda unaqa ko'p yil berishi belgilab yuborgan bola o'g'irlarigacha bora o'g'irlarga nima chora ko'rilyapti iltimos iltimos sizlardan tarqatib yuboringlar iltimos sizlardan tarqatib yuboringlar так bu narsa Farg'onani Oltiariq tumanida bo'libdi. Mana shu bolani organlarini olishibdi. Adam anaqada ishlaydi, ana mahallada raislar yo'q paxa. Bularga ham kelganda orientirovka, mana shunaqa banda chiqibdi Farg'onada. Keyin yana qaysidir birani tumanlarda ham bo'lgan. Bu birinchisi emas, o'shanga ehtiyot bo'linglar deb hamma guruhlarga tarqatib yubordim. Kimda nima bo'lsa, boshqa guruhlar bo'lsa tarqatib yuboringlar. Har holda endi savob bo'ladi. Assalomu alaykum hurmatli damkomlar. O'zingizlarning guruhlarga tarqatinglar, hamma bolasiga, farzandiga, nabiralariga ehtiyot bo'lishsin, ko'zquloq bo'lishsin, yolg'iz chiqarib yuborishmasin, yolg'iz tashlab qo'yishmasin. Bizani guruhga hozir tashlashgan ekan, men ham sizlar bilan o'rtoqlashib olaman. Bolalar ko'p qarovsiz ko'chalarda qolib ketyapti. O'ynashga chiqarib yuborishadi, bo'ldi, ishligi yo'q.